Bida press 40 ming, somon press 30 ming, akkumulyator olamiz demaymiz. Navbatdagi shu darvozalarimiz aksiya narxida qo'yardik, jigarlar. Buni bir bosib yuborasizlar. Ko'rishinglar mumkin. Bejirim. Наличка lari ham o'ta bejirim holatda chiqqan, o'ziga yarashgan holatda. Bu darvozalarimizni profillari, material, ishlagan materiallarga keladigan bo'lsak, hop, yondorlari 10 ga 10 da bo'lgan, 1.8 стена da bo'lgan. Buni 6 ga 4 qovurg'alarimiz 1.5 стена da bo'lgan. Лист lari 1.8 плюсовой da bo'lgan, ikki qavatli шубка variantda bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Bu darvozamizni aksiya narxida 1 million 350 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si ichida qilib beramiz. Keyingi darvozamiz lazer fason. Bu ham ikki qavatli variantda bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Yondorlari 10 ga 10. Yondorlarimiz, xudo xohlasa, 10 ga 10 da bo'lgan, ikkili стена da bo'lgan. Bu qovurg'alarimiz 6 ga 4 da bo'lgan, 1.7 стена da bo'lgan. Lazerlarni qaranglar, jigarlar, yarashib turishini qaranglar. Mana. Bu darvozamizni aksiya narxida 1 million 300 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка, установка larni ichida qilib beramiz. Bu darvozamiz штамбовка. Лист lari 1.3 da bo'lgan, profillarimiz 1.5 da bo'lgan. Bu darvozamiz aksiya narxida 600 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si ichida qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. 24/7 onlaynmiz.